Bugungi videoda biz demak hisobni foydangizga qanday ishlatish to'g'risida gaplashamiz. Agar eng kamida depozitingizni saqlab qolishni xohlasangiz, albatta bu videoni oxirigacha ko'ring. Bu haqida broker ham, reklama uchun sotilgan trader yo blogerlar ham yetmaydi sizga. Bizga qoldirayotgan murojaatingizga e'tiborsiz qolmaydi. Prosta ko'pchilik demoni nima keragi bor, bu vaqtni bekor sarflash deganlardan keyin bu videoda tushuntirish uchun bir marta to'la to'xtalamiz. Keyin boshqa temalar bilan shug'ullanamiz. Hammaga salom internet sizlar bilan Dado. Demo hisob. Oddiy qilib aytganimizda bu broker o'z platformasida soxta pul, ya'ni virtual hisobda haqiqiy pulni yo'qotishdan qo'rqmay, mashq qilishimiz uchun beradigan imkoniyati. Broker bilan tanishishni aynan demo hisobdan boshlash kerak. Demo hisobdan to'q yo'q. Demo hisob sizga hech narsani o'rgatmaydi. Ishni haqiqiy pullar bilan boshlashingiz kerak degan aqllilarni gapini iloji boricha kamroq eshiting. Eng asosiysi, tanlagan brokeringiz sizga bu demo hisobdan foydalanishingizga cheklovlar va har xil tushunarsiz shartlari bilan xalaqit qilmasligi kerak. Brokeringizni tekshirishni bitta eng oson usuli bu hozir normal brokerlar demoni ishlatishingizga umuman registratsiyadan o'tishingizni so'rashmaydi. Ularning saytiga kirsangiz, demodan muammosiz foydalansangiz bo'ladi. Tufta brokerlar bo'lsa, demo platformasiga sizni registratsiyasiz qo'yishmaydi. Esdan chiqarmang, biz broker mijozimiz va mijoz hamma joyda va har doim haq. Bu albatta 100% broker tekshirdim degani emas. Lekin shu kichkina cheklovlarni ham nazarga olishimiz kerak. Bir xil ayyor brokerlar sizni registratsiyasiz kiritishi mumkin, lekin ogohlantirmasdan demo hisobni imkoniyatlarini kesib tashlashi ham mumkin. Ya'ni valyuta juftliklari, kriptovalyuta yoki aksiyalarni ko'plari demoda bo'lmasligi mumkin. Sdelka summasi cheklangan yoki virtual hisobni qayta to'ldirmaydigan odatlari ham bo'lishi mumkin. Buni endi yo o'zingiz broker bilan ishlaganingizdan keyin yoki boshqa treyderlar bilan maslahatlashganingizdan keyin bilasiz. Shuning uchun diqqatliroq bo'lamiz. Bir xil brokerlar siz registratsiyadan o'tganingiz yetmaganidek, hisobingizni ma'lum miqdorda to'ldirishingizni talab qilishlari mumkin. Faqat shundagina sizga demo hisobdan foydalanishingizga ruxsat berishadi. Bunaqa holatda u brokerni sizdan chiqarib yuborishingiz kerak. Kim qandayda bir reklama qilsa ham o'zingizni miyingiz bilan ish qiling. Demoni sizga shundoq taqdim qiladigan brokerlar to'lib yotibdi. Brokerni bizga demoni bera olmasligi sabablari bizni umuman qiziqtirmasligi kerak. Bermasa o'zi biladi. Brokerda demo bo'lishi shart. Uning ustiga to'liq funksionalga ega bo'lishi kerak. Nima kerak bor shu demoni? Nimaga shu demoga yopishib oldinglar desangiz, demo bizga birinchidan haqiqiy pulda ishlashdan oldin platformani qanaqa ishlashini tushunishingiz uchun. Ikkinchidan yangi strategiyalarni va o'z kuchimizni sinash uchun kerak. Agar hamma tajribalarimizni haqiqiy hisobda sinasak, unaqada bankrot bo'lamiz-ku. Demo hisob va real hisob o'rtasida asosiy farq bu faqat odam psixologiyasida. Chunki demo hisobda imkoniyatimiz cheksiz. U bilan bilganimizni qilishimiz mumkin. Eng to'g'risi, bizning fikrimiz demoga darhol real munosabatda bo'lish deb hisoblaymiz. Sizlarga demodan foydalanishni bitta zo'r usulini tavsiya qilamiz. Tasavvur qiling. O'zingizga real hisobingizga qancha pul solishingiz mumkin? Shuni aniqlab oling. Bu yerda hamma o'z xohishi va imkoniga qarab ish tutsin. Misol, biz 100 dollar oldik. Keyin broker demo platformasiga kirib, hisobda 100 dollar qoldiramiz. Qolganini ataylab minuslab tashlaymiz. Xullas, bir amallab bizga kerakli summaga to'g'rilaganimizdan keyin sekin shu hisob bilan ishlashni boshlaymiz. Nimaga bunaqa qilishlarni tavsiya qilamiz? Chunki aynan shu summaga moslab ishlash uslubingizni to'g'rilaysizlar. Demodagi 10 ming dollar bilan ishlashni umuman foydasi yo'q. Aksincha, real imkoniyatlaringizga to'g'ri keladigan summa bilan ishlasangiz, qaysi harakatlarni qilishingiz yoki qilmasligingiz depozitingizdagi pulni virtual bo'lishiga qaramasdan to'g'ri taqsimlashni boshlaysiz. Shetda o'zida money management, risk management, time management qoidalarini sekin qo'llashni boshlaysiz. Xullas, o'zingiz strategiyasi, plus va minus taraflarini tushunasiz. Sizlarga bu joy strategiyalarni mashq qilish poligoni yoki xuddi chernevik daftarga o'xshagan bo'lsin. Toza daftarga keyin ko'chirasiz, qo'llaringiz ko'nikkanidan keyin. Yo, realda ishni boshlayman, pulim och toshiyotibdi desangiz, pajalusta, omadingizni bersin. Real pulni hammasini brokerga sovg'a qilib, betta 0 bilan ketayotganingizda bizani gapni eshlaysiz. Shoshmaydiganlarni diqqatiga, strategiyasi demoda kamida 100 marta sinaganingizdan keyin realga o'ting.
Shunda, mabodo narxsiz tanlagan yo'nalish bo'yicha harakat qilmasa, qandoq u holatdan plus bilan chiqish sxemasi sizda o'zi bo'ladi va realda ancha xotirjam ishlaysiz. To'g'ri, demo bilan realda ichki hislar boshqacha bo'ladi. Unga biz 100% qo'shilamiz. Lekin shuni yordamida azartni boshqarishga o'rganamiz. Shu bilan birga hamyonimizga zarar qilmaymiz. Demoda to'g'ri mashq qilish uchun biz qaysi time frame'larda ishlashimizni belgilashimiz. Narxni trend yoki konsolidatsiya holatini aniqlashimiz. Qaysi holatlarda va qachon opsionga kirishimizni nazorat qilishimiz va shu ochgan opsionni strahovka qilishga tayyor bo'lishimiz kerak. Depozitimizni kunlik o'sish yoki yo'qotish chegaralarini belgilashimiz kerak. Bularni hammasi bizga savdo rejamizni tuzishimizga va shaxsiy savdo strategiyamizni yaratishimizga yordam beradi. Eng asosiy savol: demoda qancha shug'ullanishimiz kerak? Xo'sh, gap ochig'i, demoda bir oydan ko'p o'tirishi hojati yo'q. Sabab, trader birinchi o'rinda psixologiyani boshqarishni o'rganishi kerak. Ikkinchi o'rinda texnik jihatdan to'g'ri ishlashni bilishi kerak. Biri bo'lib boshqasi bo'lmasa foydasi bo'lmaydi. Bu degani, siz demoda faqat texnikasiga shug'ullantirasiz. Psixologiyani bo'lsa, realga o'tganingizdan keyin qanday boshqarishni tushunasiz. Bir oydan ko'proq demodan o'tirish o'zingizga zarar. Ya'ni, vaqtingizni bekor sarflaganingiz qoladi. Demo faqat boshida brokerga ko'nikib olishingiz va platforma bilan yaqindan tanishib olishingiz uchun kerak. To'g'ri, bu yerda hech kim pulini yo'qotgisi kelmaydi. Demoda ko'pchilikni tiqilib qolishining asosiy sabablari ham shunda. Bundan qo'rqish kerak emas. Hamma treyderlar realga o'tayotganida hayajon va qo'rquv bo'ladi boshida. Treyderlik bu uzluksiz, o'z ustida ishlash va mukammallashishni talab qiladigan joy. Va albatta, mukofoti ham shunga yarasha. Shuning uchun demoda ko'p qop ketishni hojati yo'q. Realga qanchalik kech o'tsangiz, etda ishlash shunchalik qiyinroq kechadi. Bugungi tema haqida kommentariyalarda fikrlaringizni kutamiz. Albatta qoldiringlar, hammasini o'qiymiz, hammasiga javob qaytaramiz. Eng asosiysi, kanalga podpiskani oformitib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Shunda yangi foydali video chiqishi bilan sizga pavishenya keladi. Shunda birinchi qatorida ko'rish imkoningiz bo'ladi. Qaysi ma'lumotlar sizni qiziqtiradi? Shu haqida yozing. Hammani xohish istagini yig'ib, keyingi videolarda dop informatsiya sifatida qo'shib ma'lumot beramiz. Oldin aytganimizdek, videoda time codes bor. Ular sizga videoning ichidagi kerakli ma'lumotlar oson topishingiz uchun qoldirilgan. Shu bilan birga sizga qulay sotsialni setlarda bormiz. Agar shaxsiy iltimosingiz bo'lsa, yozib qoldiringlar, albatta javob olasiz. Hozir bo'lsa, kanalimizni qo'llab-quvvatlaganlarni hammangizga poddeshka uchun andushi minnatdorchilik bildiramiz do'stlar. Hammaga katta rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha sizlar bilan dado bo'ldi.